Assalomu alaykum. Qon.uz'ning YouTube'dagi kanali muxlislari eng muhim va qiziqarli xabarlarni taqdim etishda davom etamiz. Qonun hujjatlarini baholash tizimi portaliga xalq bilan muloqot va inson manfaatlari yili davlat dasturi loyihasi joylandi. U naqd va naqdsiz pul aylanmasi o'rtasidagi farqlarni bartaraf etish choralarini nazarda tutadi. Xususan plastik kartalardan hamma yerda foydalanish uchun qo'shimcha qulayliklarni yaratish maqsadida to'lov terminallarining ijara stavkalarini 2 barobar pasaytirish taklif etilmoqda. Bugungi kunda banklar tomonidan belgilangan ijara stavkasi oyiga 10 evroga teng. Shu bilan birga bir plastik kartadan boshqasiga mablag'larni o'tkazish uchun tariflarni pasaytirish rejalashtirilmoqda. Yangi normalarning asosiy maqsadi fuqarolik aylanmasi ishtirokchilari uchun naqd va naqdsiz to'lovlar o'rtasidagi tafovutni bartaraf etishdir. Hozir bunday o'tkazmalar uchun to'lov tizimlari mablag'ning miqdoridan 2% olishmoqda. Bundan tashqari yakka tartibdagi tadbirkorlar, oilaviy korxonalar, dehqon xo'jaliklari uchun plastik kartalardan ishlab chiqarish, savdo va boshqa ehtiyojlar uchun erkin foydalanish imkoniyati kengaydi. Naqd bilan to'lash talablari hamda to'lov usuliga bog'liq holda narxlardagi farqlarni belgilashga yanada katta taqiq qo'yiladi. Shuningdek, banklar kredit kartalarini faolroq chiqara boshlashadi. Bugungi kunda plastik kartalarning aksariyati debet kartalardir. Ular faqat egasiga tegishli bo'lgan va uning hisob varag'iga oldindan o'tkazilgan mablag'lardangina foydalanish imkoniyatini beradi. Kredit kartalari esa uning egasiga tovar va xizmatlarni keyinchalik qoplab berish bilan bankning hisobidan olishga yo'l qo'yadi. Shu tariqa naqdsiz hisob-kitoblardan foydalanish uchun qo'shimcha rag'batlantiruvchi omil yuzaga keladi. Eslatib o'tamiz, loyiha o'zgartirilishi, qo'shimchalar kiritilishi yoki rad etilishi mumkin. E'tiboringiz uchun rahmat. Yana shu manzilda kelasi sonlarda ko'rishguncha deymiz. Kanalimizga obuna bo'lishni unutmang.